بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين نور الإيزاح كتابنين نماز بابدان تقزين درس باب الإمامة منزلتها وحكمها هي أفضل من الأذان والصلاة بالجماعة سنة للرجال الأحرار بلا عذر شروط صحتها وشروط صحة الإمامة للرجال الأصحاء ستة أشياء الإسلام والبلوغ والعقل والذكورة والقراءة والسلامة من الأعذار كالرعاف والفأفأة والتمتمة واللثغ وفقد شرط كطهارة وستر عورة إماملك بابا إماملك نين درجة وفضل إماملك أزان أيتشتن أفزلدر جماعة بلان نماز أقش خور وأزرسز إركك كشلر أچون سنتدر إماملك نين درست بولش شرطلر ساغلام إرككلر نين إمام بولش أچون قيدهگه 6 شرط تابلش لازم إسلام ya'ni musulmon bo'lmog'i, balog'atga yetgan kishi bo'lishi, aql, majnun bo'lmasligi, erkak bo'lishi, ayollarning erkaklarga imom bo'lishi joiz emas. Namoz sahih bo'ladigan darajada Qur'oni Karimdan yod o'qiy olishi. Burundan qon to'xtamaslik, duduqlik, tili chuchuqlik yoki tahorat va satra avrat kabi namozning shartlaridan birortasi topilmasligi kabi uzrli bo'lmasligi. Birortasi topilmasligi kabi uzrli bo'lmasligi. Shuruti sihhatil iqtida va shuruti sihhatil iqtida 14 shay'a. Niyatul muqtadil mutaba'ata muqarinatan li tahrimatihi. ونية الرجل الإمامة شرط لصحة الاقتداء النساء به وتقدم الإمام بعقبه عن المأموم وأن لا يكون أدنى حالا من المأموم وأن لا يكون الإمام مصليا فرضا غير فرضه وأن لا يكون مقيما لمسافر بعد الوقت في رباعية ولا مسبوقا وألا يفصل بين الإمام والمأموم صف من النساء وألا يصل نهر يمر فيه الزورق ولا طريق تمر فيه العجلة ولا حائط يشتبه معه العلم بانتقالات الإمام فإن لم يشتبه لسماع أو رؤية صح الاقتداء في الصحيح وألا يكون الإمام راكبا والمقتدي راجلا أو راكباً غير دابة إمامه وأن لا يكون في سفينة والإمام في أخرى غير مقرونة بها وأن لا يعلم المقتدي من حال إمامه مفسداً في زعم المأموم كخروج دم وقيء لم يوعد بعده وضوءه إمامك اقتداء قلش صحيح بولش شرط لره Imomga iqtido qilish sahih bo'lishi uchun 14 shart bor. Muqtadining takbiri tahrima aytishda imomga iqtido qilishni niyat qilishi. Imom ayollarni unga iqtido qilishlari durust bo'lishi uchun imomlikni niyat qilishi. Imomning tavonlari jamoatning tavonlaridan oldinroqda bo'lishi, ya'ni imom safda oldinroqda turishi. Imomning holati unga iqtido qilgan kishining holatidan past bo'lmasligi. Ya'ni imom nafl namoz o'qiyotgan bo'lib, unga iqtido qilgan kishi farz namozni niyat qilib o'qishligi mumkin emas. Imom bilan muqtadining boshqa farz namozlarini o'qimasligi. Ya'ni jamoat bilan imom bir xil vaqtning farz namozini o'qishlari zarur. Muqimning Vaqti chiqqan 4 rakatli farz namozni o'qishda musofirga imom bo'lmasligi. Imomning masbuq jamoat namoziga kech kelgan bo'lmasligi.
imom bilan jamoat orasida ayollardan iborat saf bo'lmasligi. Imom bilan muqtadilar orasida qayiq o'tadigan anhor yoki arava o'tadigan yo'l bo'lmasligi. Bir makon hukmida bo'lgan joyda jamoat bilan imom orasida imomning harakatlarini noaniq qiladigan devor yoki pardaga o'xshash to'sadigan narsalarning bo'lmasligi. Sahih qavlga ko'ra, oradagi to'siqlarga qaramasdan imomning qiroatlarini eshitayotgani yoki ko'rayotgani tufayli uning harakatlarini aniqlay olsa, iqtido qilish joiz. Imomning markabda, ot, mashina yoki shunga o'xshagan markablarda muqtadi esa piyoda bo'lmasligi yoki imomning markabidan boshqa markabda bo'lmasligi. Imom bir kemada, muqtadi esa unga bog'liq bo'lmagan boshqa bir kemada bo'lmasligi. Muqtadining imomda o'z mazhabiga ko'ra namozni buzadigan holatni ko'rmasligi. Masalan, Shofiy mazhabidagi imomning badanidan qon chiqqanidan so'ng tahoratini yangilamaganiga shohid bo'lmasligi.